İqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligida Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar vazirlik va idoralari rahbarlari ishtirokidagi xalqaro konferensiya onlayn formatda o'tkazildi. Unda kambag'allikni qisqartirish masalalari yuzasidan fikr almashildi. Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarda dunyo aholisining deyarli 50% yashashi tashkil etilgan onlayn konferensiyaning ahamiyatini belgilovchi muhim omillardan biri. Anjumanning bosh mavzusi esa kambag'allikni qisqartirish yo'nalishlari, mexanizmlari bo'ldi. Videokonferensiya aloqa shaklida o'tkazilgan konferensiya qatnashchilari o'z davlatlarida kambag'allikni qisqartirish, aholini har tomonlama ijtimoiy qo'llab-quvvatlash borasida qilinayotgan ishlar bu bo'yicha yana nimalarga e'tibor qaratish lozimligi xususida fikr mulohazalarini bildirishdi. Konferensiyada ishtirokchi davlatlar tajribasi bilan tanishib, shunga amin bo'ldimki, yangi ish joylarini yaratish aholining daromadlarini oshirishdagi eng muhim omillardan biri. Shuningdek, ehtiyojmand qatlamni davlat tomonidan ijtimoiy himoya qilish ham zarur. Qirg'iz Respublikasida hududlarning iqtisodiy o'sish sur'atlarini muvofiqlashtirish, bandligi ta'minlanmagan aholini qishloq xo'jaligi va boshqa ishlab chiqarish tarmoqlariga jamoat ishlariga jalb qilish, ularning ta'lim olishi, kasb-hunar o'rganishi uchun sharoit yaratish kabi chora-tadbirlar yaxshi samara bermoqda. Kambag'allikni qisqartirish sohasida bizda alohida vazirlik yoki davlat tashkiloti yo'q, ammo ko'plab departament va firmalar ayni yo'nalishda faoliyat olib boradi. Hindistonda ushbu sohaga oid alohida qonun qabul qilingan. Mazkur qonun asosida ishsizlar, uy bekalarining bandligini ta'minlash, iqtisodiy o'sishi past bo'lgan qishloqlarni rivojlantirishga qaratilgan davlat dasturlari ishlab chiqiladi. Asosiy maqsad mehnatga yaroqli har bir odam daromad manbayiga ega bo'lishi kerak. Bundan tashqari aholini ijtimoiy himoyalash borasida ham ko'plab chora-tadbirlar amalga oshiriladi. Ushbu anjumanda ishtirok etish orqali kambag'allikni qisqartirish bo'yicha boshqa davlatlardagi eng istiqbolli tajribalar bilan tanishishni maqsad qilganmiz. Konferensiya qatnashchilari so'nggi yillarda O'zbekistonda kambag'allikni qisqartirish sohasida amalga oshirilgan ishlar va hozirda hayotga tatbiq etilayotgan loyihalar bilan tanishtirildi. Jumladan, davlatimiz rahbari tashabbusi bilan sog'liqni saqlash, ijtimoiy himoya, iqtisodiyotning real sektordagi korxonalarni qo'llab-quvvatlash kabi 3 ta asosiy yo'nalishda qator chora-tadbirlar olib borilmoqda. Ushbu yo'nalishda so'nggi yillarda amalga oshirilayotgan yangiliklardan biri kambag'allik darajasini belgilashda yangi mezon, minimal iste'mol xarajatlari joriy etilganidir. Bu ijtimoiy to'lovlar va imtiyozlarning eng quyi darajasini qayta ko'rib chiqishga imkon berdi. Bu uchrashuv davlatimiz rahbarining o'tgan yili Tojikistonda Shanxay hamkorlik tashkiloti davlat rahbarlarining yig'ilishi jarayonidagi tashabbuslariga asosan tashkil etildi. Jahon hamjamiyatining oldida kambag'allikni qisqartirish bu asosiy vazifalardan biri bo'lib turibdi. Bu bo'yicha masalan prezidentimiz Birlashgan Millatlar Tashkilotining 75. va 76. sessiyalarida ham o'z tashabbuslari bilan chiqqan. 2022-2026 yillarda yangi O'zbekiston strategiyasini qabul qilish arafasida turibmiz va bu strategiyada mana shu kambag'allikni 2026 yilda borib 2 baravarga qisqartirish vazifasi bizga qo'yilgan. Vazifalarni amalga oshirish uchun albatta bizga uchun hamkorlik juda ham muhim. Uchrashuv davomida tomonlar Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarda kambag'allikni qisqartirishga doir qo'llaniladigan chora-tadbirlar, maqsadlar va yangi yondashuvlar, tajriba almashish, barqaror rivojlanish maqsadlariga erishish bo'yicha qo'shma tadqiqotlarni tashkil etish singari ko'plab masalalarni muhokama qilishdi. Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning iqtisodiy va ijtimoiy rivojlanish uchun kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha anglashuv memorandum loyihasini ishlab chiqish, shu bilan birga hamkor mamlakatlar mutaxassislari uchun konferensiya, seminar, mahorat darslari va treninglar tashkil etish rejalashtirilgan. Onlayn konferensiya yakunida tashkilotga a'zo davlatlar vakillari, kuzatuvchilar va hamkorlari ishtirokida joriy yil may oyida kambag'allikni qisqartirish masalalariga bag'ishlangan xalqaro konferensiyani tashkil etish bo'yicha O'zbekiston tomonining taklifi qabul qilindi.